الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وجعل الجنة للمؤمنين جزاء ومصيرا وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة ومنة وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، Muhterem ehli İslam, ehli iman, aziz mümin Müslümanlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a hamdu sanalar olsun. Yaratgan Rabbimizge şükranelerimiz olsun. Ne yakşilik, ne yamallik, her ne kese Allah'tan geldi. Her ne bir yakşilikler olsa, hemen her se kese Allah'tan geldi. Şu yakşiliklerini içi de sınaatler kepti. Buni ba'zisini musibat der ekan. Sinovlarni ba'zisini otini musibat deydi. O'zi hammasi Allohdan keladi. Lekin ba'zisini musibat deydi. Musibatni insoniyatga yetishi bir inson uchun og'riq, inson uchun alamlik, inson uchun yoqimsiz, inson uni xohlamaydigan bir holat endi, kayfiyat. Lekin so'zni boshqa tomonini eshiting. Musibatlar, Allohimni sinoatlarini ichidagi musibatlar bandasiga Alloh tomonidan ulug' in'om ekani ekan. Ulug' in'om ekan. Bugun yaxshilik, yomonlik Allohdan ekanligi haqidagi matnlarni aytmoqchi edik. Bevosita Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge nazil olgan "Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Sunnete men kad erselnâ qableke min rusulina ve lâ tecidu li sunnetina tahvîlâ" ayetine tefsirini eski alışken mecbur muz? Sebebi bu ayeyi kerimede Allah tebarek ve teala peygamberimizge "Ey Allah'ın Resulü, sizden evvel utken peygamberlerde bulgen sınaatler, musibetler, ularga yetkezilgen zahmetler, ularga yübergen imtihallerimizni sizde özgertirilgenliğini görmeysiz" dedi. "Topmeysiz" dedi. Rizik 24 bin peygamber o'tganlar. Hammalarga imtihonlar kelgan. Hayron qolasiz ularga kelgan imtihonlar, zahmatlarni, musibatlarni. Qamalganiga hapa o'tiribdi. 3 yil o'tirdim, 4 yil o'tirdim, 10 yilda chiqdim. Hazrati Yusuf alayhi salatu vasallam 12 yil o'tirgan ekanlar zindonda, Misrda, Qohirada, Qohiradan bir 30 kilometr chetroqda Hazrati alayhi salatu vasallam Yusuf alayhi salam o'tirgan zindonlari bor. 35 metr pastda, 35 metr. 1.70 diagonali. Uchi u. Hazrati Ayyub alayhi salatu vasallamga yuborilgan kasalliklarchi. Hazrati Yunus alayhi salatu vasallam 40 kun baliqni qornida yotganlarichi. Keling, Rasulullohni hayotlarini ko'raylik. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni 3 oğulları bo'lgan ekan, 4 ta kızları bo'lgan ekan. 3 oğulları, 4 ta kızları. Hazreti Peygamberimizni fakat bir Fatime-i Zahra kızları Peygamberimizni vafotlaridan 6 aydan keyin olamdan o'tgan ekanlar. Qolgan 6 ta balani qo'llari bilan yerga qo'ygan ekanlar. O'ylayapsizmi musibatni? 6 ta bola. Birov bilan gaplashganingda bolalaring yaxshimi deb so'ramagin degan. Agar bolalari o'tgan bo'lsa qalbidagi ozor keladi, qalbiga g'am keladi, g'ussa keladi degan. So'ramagin degan. Rasulullohni 6 ta bolalari o'tgan ekan. Endi o'ylab ko'ring mu'minlar, musulmonlar, payg'ambarimiz 6 ta bolalari o'tgan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yetgan aziyatlar, musibatlar dahshat-ku. Ana endi savol. Payg'ambarimiz Rasulullohga musibat hech kerakmidi?
Bu zat Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem de peygamberlerini uluğu boseler, insaniyetini gül tacı boseler, şu zatka musibet yetiş gerek müdü? Yetiş gereğliğinin sebebini geçtin. Hakikat yaptılar ki, nametten göre musibet insanga faydalik deydiler. Hamma ulamanın fikri şu. Qarzdorman, qarzimi uzalmayapman. Boshimga mushkul tushdi domla. Farzand talabidaman. Hammamizga tegishli gaplar bu. Birodarlar, insoniyatga odamga Allohim agar ne'matni bersa, insoniyat noshukurlikka o'tib ketish ehtimoli rosa ko'p ekan. Ko'ring, hayotni ko'ring. Tuppa-tuzuk odamlar, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Tuppa-tuzuk odamlar birdan pul berib qoladi Allohim. Birdan bir mansabga o'tirib qoladi, birdan bir narsa bo'lib qoladi, bir tinga olmay qo'yadi inson. Bir tinga kapeyka. Tuppa-tuzuk odamlar namozda turib qo'lini duoga ochadigan odamlar shu darajaga yetdiki, duo qilayotganda qo'lni qayoqqa tashlab olibdi bunday, qo'lda sigaret. Mana insonga yetgan ne'mat. Endi teskarisini ko'ring. O'shunaqa bir o'zini me'yorini, bir odobini bilmasa inson birdan musibat yetib qoladimi? Ana ko'ring muomilani. Yo'q, namozlarda turgan, duolar qilgan, yig'lagan qalay? Qaysi biri foydali ekan? Mu'min musulmon bilmog'i kerakki, har yaxshilik, har yomonlik Allohdandir. Kelayotgan Allohimning imtihonlarining ichidagi musibatga shukr qilmog'imizning sababi shudir. Ko'ring tarixni, ko'ring insoniyatni o'tgan davrini. Fir'avn degan badbaxtlar bo'lgan ekan, o'zini xudoman deb yuborgan ekan. Bitta chiqarmagan ekan, bitta chiqarmagan ekan. Hech musibat unaqa narsalar ko'rmagan ekan. Shuning uchun aytamizki, Allohim, na kelsa yaxshilik, yomonlik o'zingdan kelgan. Kelgan yaxshiliklarni, yomonliklarni Allohim, musibatlarni ana shularga shukr keltirib, sabr qilib yashashni, ko'nib yashashni barchamizga nasib aylagin. Qalbimizda Allohim iymoningni mustahkamlab qo'ygin. U iymonni agar bizga Alloh solmasa, u bizda bo'lmaydi. Tilimiz bilan uni aytalmaymiz. Allohim, tilimiz va dilimiz bilan nomingni zikr etishimizni barchamizga nasib aylagin. Soniyan Hazrat Payg'ambarimizga, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durud salovat va salomlarimiz bo'lsin. Chahori yori bosafodan Allohim rozi bo'lsin. O'tgan olim ulamolarni Allohim rahmat aylasin. Hazrati Piron azizon hammalarning muqaddas sirlari pinhon bo'lsin. Bu Hazrati Pirlarni, valilarni hikmatlarini o'rganmoqlik, ul zoti bobarakotga ergashmoqlik Qur'onning talabidir, taklifidir. Talabi taklifi. Kunda Suray Fotihani o'qiyapmizmi? Suray Fotiha, o'zimizni alhamdu surasini o'qiyapmizmi? Oxiriga matnni ko'ring. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim. Bizni mustaqim yo'lingga boshlagin Allohim, siratinga boshlagin. Siratal ladzina an'amta alayhim. O'sha to'g'ri yo'lni, sirat yo'lini sen ne'mat qilib bergan eding payg'ambarlarga. Tafsirda aytganki, payg'ambarlarga degan. Aziz avliyolarga degan. Ne'mat qilib bergan eding. Demak, mu'min musulmon ularga berilgan ne'mat. Ne'matning eng ulug'i Qur'on emasmi? Ne'matning eng ulug'i hadis emasmi? E'tiqod, odob, axloq, halollik. Birodarlar, shuning uchun Hazrati Piron azizon ul zoti bobarakotlarini so'zlari, ma'nolarini aytib, u narsalardan fikr olishimiz, xulosa qilishimiz kerak ekan. O'shunaqa xulosalardan birini eshiting. Abdul Qodir Mirzo Bedil degan bir zot o'tganlar. Abdul Qodir Mirzo Bedil. Shu zotning bir hikoyasi bor. Bu hikoyani aytishimiz sababi bor. Hozir tushunasiz? Hindistonda to'tilar, Hindistonda ovchilar to'tini ushlash uchun savatdan, qopqondan
to'rdan foydalanishmas ekan. To'tilarni ushlash uchun savat to'r ishlatmas ekan, qopqonlar ishlatmas ekan. To'tilarni ushlash uchun idish katta idishlarga, og'zi katta bir tog'oralarga, tostlarga shakardan qilib, asaldan qilib, novvatdan qilib sharbat qilishar ekan bular. Haligi sharbatlarni to'ldirib-to'ldirib daraxtlarning tagiga olib kelib qo'yishar ekan. To'ti jonivorlar gala-gala uchib kelishib haligi sharbatlardan ichar ekan. Ha, ichding, ichding, ketaver. Yo'q. Ular cho'milar ekan to'tilar. Kallasini tiqar ekan. Qanotini tiqar ekan. Uchaman deb o'ylar ekan, endi ucholmas ekan, chunki qanotlari yopishib qolgan bo'lar ekan. Pistirmada turgan ovchilar sekin chiqib haligini qobiga solaverar ekan. Hazrat aytayaptilarki, qarang, hakimni gapini qarang, ulug'ni gapini qarang. Mol davlatga cho'milma degan. Hamma paytda ov qilish bor, hamma paytda ovchi bor, hamma paytda. Hech ovchisiz bo'lmagan, hech ovsiz ham bo'lmagan. Bu yerda aytilmoqchi, bir odamga nima kerak? Bir qoringa ovqat kerak, bir jismga kiyim kerak. Bir uyga, bir odamga, bir oilaga uy kerak. Minmoqqa mashin kerak. Yemoqqa bosh. Ya nima qilasan uni ko'paytirib, cho'milib nima qilasan? Ey birodarlar, Alloh taboraka va taolo bizga imkoniyatlar beryaptimi? Iqtisodiy, moliyaviy ne'matlar beryaptimi? O'sha ne'matlarga yarasha shukr keltirish, undan oshirmaslik mana ulug'larning fikri. Ularning fikrini o'rganishimiz kerak. Xuddi bizni qulog'imizga bir anekdot aytayotgandek, bir hikoya aytayotgandek, yo'q, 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 yo'q. Uni mohiyatlari bor. Alloh taboraka va taolo ulug'larini o'shalarga ne'mat qilib bergan sirotol mustaqimga boshlagin bizni Allohim. Zalolatga ketguvchilarni yo'llaridan o'zing asragin.